Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruza darsimiz mavzusi sanoatda kadrlar va mehnatga haq to'lash haqida. Mavzu rejasi quyidagilardan iborat. Birinchi reja xodimlar mehnatiga haq to'lashni tashkil etishning asosiy tamoyillari. Ikkinchi reja ta'rif tizimi elementlari va uchinchi reja mehnatga haq to'lash shakllari. Mehnat har bir shaxs va umuman jamiyat ehtiyojlarini qondirish uchun zarur bo'ladigan moddiy va ma'naviy ne'matlar yaratish sohasidagi maqsadga muvofiq faoliyatdir. Moddiy ishlab chiqarish jarayonini tadqiq qilish asosida shunday fikrga kelish mumkinki, mehnat avvalo inson bilan tabiat o'rtasidagi sodir bo'ladigan shunday jarayonki, unda inson o'z faoliyati bilan o'zi va tabiat o'rtasidagi moddalar almashinuvini bevosita ifodalaydi, tartibga soladi va nazorat qiladi. Mehnat munosabatlarini yo'lga qo'yish sharoitida mehnatga haq to'lashning tashkiliy tizimi yuzaga keladi. Mehnatga haq to'lashni tashkil etishda ish beruvchilar bilan uni amalga oshiruvchilar, ya'ni xodimlar manfaatlari e'tiborga olinadi. Ish haqi xodimlarni rag'batlantirishning asosiy shaklidir. Ish haqi har bir xodimning sarflagan mehnati miqdori va sifatiga mos ravishda taqsimlanuvchi va xodim tasarrufiga pul shaklida kelib tushuvchi milliy daromadning bir qismidir. Ish haqi mehnat uchun mukofotdir. Xodimlar mehnatga haq to'lash ishlab chiqarish jarayoniga jalb qilingan mehnat resurslarining bahosidir. Korxonalarda ish haqi sohasidagi siyosatni ishlab chiqish va uni tashkil etishda quyidagi tamoyillarni inobatga olish zarur. Bular adolatlilik, ya'ni bir xil mehnat uchun bir xil haq to'lash, bajarilayotgan ishning murakkabligi va mehnat malakasi darajasini hisobga olish, mehnatning zararli sharoitlari va og'ir jismoniy mehnatni hisobga olish, sifatli, sidqi dildan mehnat qilishni rag'batlantirish, yo'lga qo'yilgan yo'qotishlar yoki o'z majburiyatlariga mas'uliyatsiz yondashishni moddiy jazolash, mehnat unumdorligi sur'atini o'rtacha ish haqining o'sish sur'atlariga nisbatan tezroq o'stirish, ish haqi miqdorini inflyatsiya sur'atlariga mos ravishda muvofiqlashtirish, mehnatga haq to'lashning korxona ehtiyojlariga to'liq javob beruvchi ilg'or shakl va tizimlarni qo'llash. Ish haqining mohiyati uning ijtimoiy ishlab chiqarish bosqichlari bo'lgan mahsulot ishlab chiqarish, uni taqsimlash, ayirboshlash va iste'mol qilishda bajaradigan funksiyalarda namoyon bo'ladi. Ish haqining quyidagi funksiyalari mavjud. Bular takror hosil qilish funksiyasi, rag'batlantiruvchi funksiya, o'lchov taqsimlash funksiyasi, resurslarni joylashtirish funksiyasi, aholining to'lovga qobiliyatli talabini shakllantirish funksiyasi. Bularni har bittasi haqida demak alohida tushuncha beramiz. Takror hosil qilish funksiyasi u xodimlarni, shuningdek ularning oila a'zolari ish kuchini takror hosil qilish, avlodlarni qayta ko'paytirish uchun zarur bo'lgan hayotiy ne'matlar bilan ta'minlashdan iborat. Unda ehtiyojlarning ortib borishidan iborat iqtisodiy qonun o'z ifodasini topadi. Mazkur funksiya ish haqining davlat tomonidan tartibga solinishi xususiyatlari, ish haqining ish kuchini takror hosil qilishni ta'min etadigan miqdorini qonuniy darajada belgilash bilan mustahkam bog'liqdir. Rag'batlantiruvchi funksiya. Uning mohiyati xodimning ish haqi, uning quyidagi mehnat hissasiga, korxonaning ishlab chiqarish xo'jalik faoliyati natijalariga bog'liqligini belgilashdan iborat bo'lib, bunda ko'rsatib o'tilgan bog'liqlik xodimni o'z mehnati natijalarini doimiy ravishda yaxshilab borishga qiziqtirishi lozim. O'lchov taqsimlash funksiyasi. Bu funksiya
iste'mol fondlarini yollanma xodim bilan ishlab chiqarish vositalari egasi o'rtasida taqsimlash vaqtida jonli mehnat o'lchovini aks ettirish uchun mo'ljallangan. Ish haqi vositasida ishlab chiqarish jarayoni har bir ishtirokchisining mehnat hissasiga muvofiq uning iste'mol fondidagi alohida ulushi aniqlanadi. Keyingi funksiya resurslarni joylashtirish funksiyasi. Mazkur funksiyaning hozirgi vaqtdagi ahamiyati jiddiy ravishda oshib bormoqda. Uning mohiyati mehnat resurslarini mintaqalar, iqtisodiyot tarmoqlari va korxonalar bo'yicha qulay ravishda joylashtirishdan iboratdir. Mehnat resurslarini joylashtirish sohasidagi davlat boshqaruvi eng kam darajaga keltirilgan sharoitda mehnat bozorining samarali faoliyat ko'rsatishini shakllantirish faqat har bir yollanma xodimda o'z mehnatini sarflash joyini tanlashda erkinlik bo'lgan taqdirdagina turmush darajasini oshirishga intilish, ish topish maqsadida uni boshqasi bilan almashtirishni taqozo qiladi. Bu ish esa uning ehtiyojlarini eng ko'p darajada qondirishi lozim. Keyingi funksiya aholining to'lovga qobiliyatli talabini shakllantirish funksiyasi. Bu funksiyaning vazifasi to'lovga qobiliyatli talabni muvofiqlashtirishdir. Bunday talab deganda xaridorlarning pul mablag'lari bilan ta'minlangan ehtiyojlarining namoyon bo'lish shakli tushuniladi. Shuningdek, iste'mol tovarlarini ishlab chiqarish nazarda tutiladi. To'lovga qobiliyatli talab ikki asosiy omil, jamiyatning ehtiyojlari va daromadlari ta'sirida shakllanadi va bozor sharoitida ish haqi yordamida tovarni taklif qilish bilan talab o'rtasida zarur mutanosiblik o'rnatishga yordam beradi. Ish haqi elementlari demak 3ga bo'linadi. Bular mehnatni normalash, ta'rif tizimi, ish haqining shakllari va tizimlari. Mehnatni normalash bu ilmiy asoslangan mehnat xarajatlari va uning natijalarini vaqt normalari soni, xizmat ko'rsatishning boshqarilishi, mahsulot ishlab chiqarish normalangan topshiriqlar normalarini aniqlashdir. Bular bo'lmasa, mehnat miqdorini har bir xodimning umumiy natijalarga qo'shgan alohida hissasini hisobga olib bo'lmaydi. Ta'rif tizimi. Ta'rif tizimi turli normativ materiallar majmuidan iborat bo'lib, ular yordamida korxonadagi xodimlar ish haqi darajasi, ularning malakasi, ishlarining murakkabligi, mehnat sharoitlari, korxonalarning geografik joyi va boshqa tarmoq xususiyatlariga qarab belgilanadi. O'z navbatida ta'rif tizimi elementlarga bo'linadi. Demak, ular ta'rif setkasi, tarif stavkasi va tarif malaka ma'lumotnomasi. Tarif setkalari razryadlar shkalasidan iborat bo'lib, ularning har biriga o'z tarif koeffitsiyenti berilgan va har qanday razryadning tarif stavkasi birinchi razryaddan necha marta ko'pligini ko'rsatib turadi. Ikkinchi element, demak, tarif tizimining ikkinchi elementi tarif stavkasi bo'lib hisoblanadi. Tarif stavkasi ish vaqti birligi hisobiga mehnatga haq to'lashning pul bilan ifodalangan mutlaq miqdoridir. Tarif stavkalarini belgilashda mehnatning og'irligi, murakkabligi hisobga olinadi. Uchinchi element tarif malaka ma'lumotnomasi. Bu normativ hujjatlardan iborat bo'lib, ular yordamida ish razryadi va ishchining razryadi belgilanadi. Ularda har bir mutaxassislikdagi har bir razryad ishchisi nazariy va amaliy jihatdan bilishi lozim bo'lgan axborot
mavjud bo'ladi. Ish haqining 3-elementi, demak, ish haqining shakllari va tizimlari. Bu mehnatning miqdor natijalari va sifatiga bog'liq ravishda ish haqini belgilash mexanizmidir. Ish haqi formalari yoki shakllari ishbay ish haqi va vaqtbay ish haqiga bo'linadi. Mehnatga ishbay haq to'lash ishlab chiqarilgan mahsulot uchun to'lanadigan haqni anglatadi. Uning tizimlari mehnatga ishbay mukofotli haq to'lash. Ya'ni mehnatga ishbay mukofotli haq to'lashda ishchi bajargan ishiga haq olishdan tashqari mukofotga ham ega bo'ladi. Mukofot asosan ma'lum bir ko'rsatkichlarga erishish, mahsulot ishlab chiqarish rejasini bajarish, mahsulot sifatini oshirish, xom ashyo va materiallarni tejash va shu kabilar uchun beriladi. Ish haqining keyingi shakli mehnatga vaqtbay haq to'lash. Mehnatga vaqtbay haq to'lash ta'rif tizimida ko'zda tutiluvchi ishlab berilgan vaqt, kalendar vaqt emas, balki me'yoriy vaqt uchun to'lanadigan haqni anglatadi. Uning tizimi vaqtbay mukofotli haq to'lashda ishchi ishlab bergan vaqtiga haq olishdan tashqari ushbu ish haqiga ma'lum bir foiz hisobida mukofot ham oladi. Undan tashqari yana ish haqining akkord haq to'lash tizimi mavjud. Mehnatga akkord haq to'lash tizimi mehnatga ishbay haq to'lashning bir turi bo'lib, uning mohiyatiga ko'ra bunda bajarilishi kerak bo'lgan ishlarni muddatini ko'rsatgan holda baholash amalga oshiriladi. Korxonada quyidagi hollarda akkord haq to'lash tizimidan foydalanish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ya'ni, korxona biron bir buyurtmani o'z vaqtida bajara olmasa va buning uchun shartnomaga asosan yirik miqdorda jarima to'laydigan bo'lsa. Korxonaning to'xtab qolishiga sabab bo'luvchi favqulodda vaziyatlar, yong'in, sel, zilzila, suv toshqini yoki jiddiy sabablarga ko'ra asosiy texnologik liniyalarning ishdan chiqib qolish hollari ro'y berganda, alohida ishlarni bajarishga zarurat tug'ilganda yoki korxonada yangi asbob-uskunlar ishga tushirilganda. Hurmatli talabalar, mana bugungi mavzumizda xodimlarning mehnatga haq to'lashini tashkil etishning asosiy tamoyillari haqida, ta'rif tizimi elementlari va mehnatga haq to'lash shakllari haqida bilimlarga ega bo'ldik. E'tiborlaringiz uchun rahmat.